Bugun biz Farg'ona shahrini aylanib, o'z obunachilarimizni qimmatbaho sovg'alar bilan xursand qilamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Instagram tarmoqlarini ishlatasizlar? Munis savdo tarmoqlariga obuna bo'lganmisizlar? Bu safar bo'lib qo'ysalaring, qimmatbaho sovg'alarni olishlaring mumkin. Rahmat. Munis savdo do'konlariga obuna bo'lganmisizlar? Bo'lib qo'ysalaring, keyingi safar sovg'a yutib olishlaring mumkin. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Instagram tarmoqlaridan foydalansizlarmi? Hech bo'lmasa korzinka bo'lganda. Salom hammalaringga. Instagramlaring bormi? Munis savdo do'konlariga obuna bo'lganmisizlar? Obuna bo'lib qo'ysalaring, keyingi safar sovg'a yutib olishlaring mumkin. Munis savdo do'konlariga obuna bo'lganmisizlar? Yo'q, obuna bo'lmaganmiz. Bo'lib qo'ysalaring, keyingi safar sovg'a yutib olishlaring mumkin. Hozir bo'lsak ham olib beravering. Hozir bo'lib qo'ying, keyingi safar yutib olishingiz mumkin. Obuna bo'lgan ekan. Rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Bizni kuzatib boring. Doim shunaqa qimmatbaho sovg'alarni yutib olishingiz mumkin. Rahmat, salomat Xo'p, sog' bo'ling. bo'linglar. Ishlarga omad. Rahmat. Soy bo'yida yo turgan yigit.